sir emas jinoyatning eng ko'p tarqalgan turi bu o'g'irlik va firibgarlikdir oson daromad topish orqali bu jinoyatga qo'l urganlar ko'plab odamlarga ham moddiy ham ma'naviy zarar keltiradi Bunda kimsalar har qanday nopok ishlarning oxiri voy ekanini afsuski kech anglab yetishadi jinoyat ishlari bo'yicha uchtepa tuman sudida xavfli residiis nisbatan hukm o'qildi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda tug'ilgan mana bu kimsa o'zganing mol mulkini yashirin ravishda talon taroj qilishni o'ziga kasb qilib toshkent shahridagi bir nechta masjidlarda o'g'irlik jinoyatlarini sodir etdi muqaddam sudlangan xavfli deb topilgan qing'ir maqsadni ko'zlagan bu shaxs uchtepa tumanida joylashgan saidvoqaota jome masjidining tahorat xonasiga erkin ravishda kiradi ushbu xonadagi shkaf ustida turgan boshqa fuqaroga tegishli iphone olti s telefon apparatini yashirin ravishda qo'lga kiritib hodisa bo'lgan joydan yashiringan bundan tashqari u o'zining jinoiy harakatlarini davom ettiradi uchtepa tumani lutfiy ko'chasida joylashgan katta qani jome masjidi tahoratxonasiga erkin ravishda kiradi ushbu xonadagi shkaf tortmasida bo'lgan yana bir fuqaroga tegishli Redmi Note 8 telefonini o'g'irlab voqea joyidan yashiringan shuningdek u uchtepa tumani Chironzor 14 to'rtinchi joylashgan stomatologiya binosiga go'yoki mijoz tariqasida kirib mijozlarni ro'yxatga olish stolini ustida bo'lgan bir ayolga tegishli bahosi olti yuz aqsh dollarlik lg telefon apparatini yashirin tarzda qo'lga kiritib voqea joyidan yashirindi sud zalida esa bugun u o'z qilmishlariga chin dildan pushaymon ekanligini bildirib qonuniy yengillik so'radi pushaymonman o'zimdan o'tganimni o'zim bilyapman og'ir ham qiynab qo'ydim sud barcha holatlarni inobatga olib unga tegishli qonuniy jazo tayinladi sud hukm qiladi uzur kesil o'tashlik uchun yetti yil to'qqiz oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin tayinlangan jazo qattiq tartibli kaloniyalarda o'tatirishlik belgilansin o'g'irlik qilishning o'zi gunoh iymoni e'tiqodi but kishi masjidga ezgu niyat va ezgu amal uchun boradi biroq oramizda gunoh bilan savobning farqiga bormaydigan borsa ham unga amal qilmaydiganlar ko'rib turganingizdek afsuski uchrab turibdi surayo o'tayeva sirojiddin husanov yoshlar